Che trovi? O'zbekiston terma jamoasi hozirgina JAR stadioniga yetib keldi. Birinchi bo'lib Davronjon jamoaning menejeri va tarjimoni kelib tushyapti. Assalomu alaykum. Sherzod Egamberdiyev xalqaro bo'lim rahbari. Mana bu qahvaxonalar chiqib kelyapti. Voy krasavka. Assalomu alaykum. Bu yerda qatib turibman. Ay krasavka. Krasavka. Mana. Ya mayli bizim için bu ham yelik lekin biz muxlislar ham biladi Jaloliddin. Hurmatingiz bor. Qahrolisi 15-inchida gol kutamiz inshaalloh. Inshaalloh ulam. Duo qilin hazirda. Duo qilin. Qani amin. Ya duoni qattilar qilsin. Amin. Hammamiz ham tanimiz salomat qilsin. O'zbekiston bu safar jahon chempionatiga chiqib hammamiz ham muxlislarni orzusini amalga oshirishi Alloh nasib qilsin. Mana Jaloliddin Masharipovga ham Alloh kuch quvvat berib, hammamiz ham xursand qilishda davom etsin. Eron urmagan golni bag'u. Bu yoqda hamma gollar. Mana shuni shunday rasmga olaylik. Jaloliddin. Shunday bilamiz. Mana rasmga ol. Shuna ol. Bul har chorin chaqirib chaqirib. Rahmat. Amerika bilan, Meksika bilan o'ynadi. Mana hozir yoshlarimiz Uruguay bilan, mana bugun hozir futbol rivojiga qo'yiladi. O'sha qolgan pullardan istisno mana do'stlikda maydon qurildi, boshqa ishlar. Ya,
Transimir'e tutup verirse bu.